Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'konimizga ko'pchilik klientlarimiz va obunachilarimiz so'ragan apparatimizdan yetib keldi. Bugungi video обзор imiz shu apparatimiz haqida bo'ladi. Bu apparatimizni ko'pchilik akalarimiz so'rashgan. Ya'ni bu apparatimiz шпаклёвка ni шлифовка qiladigan apparatimiz bo'ladi. To'g'riroq qilib tushuntirsak, шпаклёвка ni najdaklab beradigan apparatimiz bo'ladi. Devordagi o'sha шпаклёвка tortilgan joylarda silliqlab beradi. Bu apparatlarda ham har xil modellaridan bor. Eng ishonchlisi va eng originali hozir olib kelib qo'yganmiz. Buni to'liq обзор larni qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib kelib xarid qilishlaring mumkin yoki заказ berishlaring mumkin. Komplektdan nima chiqadi, qanday holatda ishlaydi va ishlagan videosini video davomida ko'rsatib boramiz. Ushbu apparatlarimiz TH brendiga tegishli bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. TH brendi motorlari 1100 vattlik bo'ladi. 220 volt tokda ishlaydi. Toklaring 180, 190 voltgacha tushib ketsa, bemalol ishlasalaring bo'laveradi. Endi bu apparatimizni ustunlik jihati, mana ko'rishlaring mumkin, o'zida chiroqlari bor. Chirog'ini bitta yoqib qo'yib ishlasalaring, ishlaring sifati o'ta tiniqlashadi va bemalol ko'rib turasizlar, qayta ishlaring chala joyi qolib ketyapti yoki qaysi joyi sal notekisroq bo'lib qolgan. Shunga qarab turib, mana o'zida chiroqlari bor. Включатель mana shu tepa qismda joylashgan, oyoq orqa tomonida. Включатель ni bitta bosib qo'ysalaring, chirog'i yonadi. Xo'p, mana bu yerda motorni ishlatuvchi включатель bo'ladi. Trubkani mana bir-biriga ulaysizlar. Ulagan holatda, endi bizda hozir joy kamligi uchun mana shu holatda ko'rsatyapmiz. Ulab turib ishlataverasizlar. Yana kaltalik qiladigan bo'lsa, bu yerda yana alohida trubkasi bor. Uni ulab olsalaring bo'laveradi. Jami uzunligi 1,5 metrdan o'tib 2 metrgacha boradi. Undan keyin komplektli narsasi o'zini mana наждак qog'ozlari, endi bu заводской lari. Undan keyin shlangchasi, o'zini bu yerda qopchasi bor. Shlangni uchiga qopni shunday ulab olsalaring, bu yerda to'plagan мусор larini o'zi ichidan kelib turib qopni ichiga tashlab beradi. Undan keyin alohida спецовка si, bu yerda formasi bor. Formasini bitta kiyib olib turib ishlasalaring, changimaydi. Changisa ham ust boshlaringga shu chang o'tirib qolmaydi. Mana shu formalarga chang o'tiraveradi. Keyin bu formani bitta qoqib yuborsalaring bo'ldi, bemalol ishlasalaring bo'laveradi. Bu ham TH brendiga tegishli komplektiga qo'shib beriladi. Keyin o'zini ключ lari va garantiya qog'ozlari bo'ladi. Mana shu holatda, komplekt holatda bo'ladi, garantiyalari beriladi. Ushbu apparatlarimiz kimga kerak bo'lsa, bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. Do'konimizda barcha turdagi qurilish texnikalari bor: svarka apparatlar, краска, lak, emulsiya sepish uchun Vagner apparatlarimiz, трамбовка apparatlarimiz, beton kesadigan vertolyotlarimiz, armatura bukadigan har xil turdagi stanoklarimizdan mavjud. Ko'pchilik akalarimiz mana shu apparatlarimizdan so'ragan edi. Bu apparatlarimiz ham yetib keldi. Narxlari o'ta arzon narxlarda chiqarib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib заказ berishlaring mumkin. Kafolatlari bor, eng sifatlisi faqat bizda. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Layk bosib, kanalga yangilar obuna bo'lib qo'yasizlar.